Sayyoramizdagi eng qadimgi sivilizatsiyalardan biriga asos solgan Maya xalqi haqida bugungi kunda ko'plab afsonalar yuradi. Mayalar o'zlaridan noyob ibodatxonalar, hayratlanarli darajadagi arxitektura, matematika va astronomiya sohasidagi ulkan bilimlar, yozuvga asoslangan til va eng qiziqarlisi bugungi zamon taqvimi bilan deyarli farq qilmaydigan kalendarni meros qilib qoldirganlar. Biroq ushbu xalqlar hozir qayerda? Ayni damda olimlar va tarixchilar uchun antik davrning eng buyuk xalqlaridan biri bo'lgan mayalar tanazzuliga nima sabab bo'lganligi sirli jumboqlicha qolmoqda. Assalomu alaykum. Bugun afsona va haqiqat ko'rsatuvida hanuzgacha dunyoni hayratlantirib kelayotgan maya xalqi va ularning aql bovar qilmas madaniyati haqida so'z yuritamiz. Dunyoda juda ham ko'p tamaddunlar bo'lgan. Mana shu tamaddunlarning eng sirli va o'sha g'aroyib tamaddunlardan biri bu mayalar tamadduni deb qaraladi. Bu mayalar tamadduni hozirgi Meksika, ya'ni Markaziy Amerika hududidagi Meksika davlatining janubiy qismi, Yucatan yarim orolini o'z ichiga olgan hududlar, undan tashqari yana bir nechta kichik mamlakatlar, bular Gonduras, Gvatemala, Beliz va o'sha yerdagi ba'zi kichik davlatlarni o'z ichiga olgan hududlarda bo'lgan qadimgi va sirli mayalar tamadduni. Qadimgi sivilizatsiyalar orasida mayalar sivilizatsiyasi dunyodagi eng mashhur sivilizatsiyalar hisoblanadi. Ya'ni hozirgi kunda ham bu mayalar sivilizatsiyasining mavjudligi haqidagi turli xil savollar o'sha tadqiqotchilar tomonidan bahsli munozaralarga sabab bo'lib kelmoqda. Mayalarni tadqiqotchilar eramizdan avvalgi 1000-yillikda yashaganliklarini isbotlashgan. Ularning merosi g'ayrioddiy astronomik kuzatishlari hamda matematik hisoblashlari shu bilan birgalikda ularning nodir san'at asarlari bilan hozirgi kunda ham mashhur hisoblanadi. 1492-yil Amerikani kashf qilgan Kristofor Kolumb borganidan keyin bu joylar Ispaniya qirolligi tomonidan mustamlaka qilindi. Ana shu davrda ayniqsa hammaga mashhur o'sha konkistador, bosqinchi Fernando Hernan Cortes tomonidan o'sha yerdagi mamlakatlar, ya'ni mahalliy atsteklar, mayalar va boshqa tamaddun bosib olinganda qirib tashlangan va boyliklar tashib ketilganda ana shu Cortesga bog'lanib borib taqaladi. O'sha birinchi ispan mustamlakachilarining mayalar tamadduni bilan tanishishi o'sha 16-asrning boshlariga to'g'ri keladi. Mayalar tamadduni haqida uzoq vaqt dunyoning taraqqiy qilgan mamlakatlariga, umuman tamaddunlari yuqori deb hisoblangan Yevropaga, Shimoliy Amerikadagi AQShga va Osiyoga ko'p narsa hali ma'lum emas edi. Bu narsalar o'sha keyin 18-19-20-asrlarda arxeologiyaga, tarixga bo'lgan qiziqish natijasida mana shu mayalar tamadduni ham qaysidir ma'noda kashf etildi. Ispaniya qiroli Karl III xuddi Fransiya, Angliya va Germaniyadagi hukmdorlar, tojdorlar kabi tarixni, arxeologiyani rivojlantirishga u ham urg'u beradi va o'zining mustamlakalarida mana shunday qazilma ishlarini olib borishga buyruq beradi va natijada mayalar tamadduni o'sha yerda kashf etiladi, ya'ni ko'milib kelganda tarix qarida va mana shu Karl III'ning sa'yi harakatlari bilan bu yerda qazilma ishlari olib borildi va butun Yevropa va o'sha paytdagi dunyoni hayratga solgan mayalar tamadduni butun dunyoga o'zini namoyon qildi. Bu haqiqatdan ham qudratli tamaddun bo'lib chiqdi. Mayalar mohir shaharsoz, haykaltarosh va mahoratli muhandis bo'lganlar. Piramidalarning yana bir qiziq va sirli jihati bor. Gap shundaki, ushbu piramidalar ulkan ovoz rezonatori hisoblanadi. Ularning shunday effektlari ma'lum, ya'ni odamlarning tepaga chiqayotgan qadamlarining ovozlari yomg'ir tovushi kabi piramidaning tagidan eshitiladi. Bunday akustik effektni yaratish uchun qadimgi me'morlar devorlarning qalinligi bo'yicha eng aniq hisob-kitoblarni amalga oshirishlari kerak edi. Mayalar esa bu ishni qoyilmaqom darajada uddalashgan. Maya piramidalari bilan Misr piramidalari o'rtasida o'xshashlik bor. Misrda ham, aytaylik, mayalarda ham matematika, astronomiya rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Mayalar piramidalari ichida eng mashhur bo'lgan Chichen Itzaga qarab xulosa chiqarishadi. Bu shunaqangi yuqori aniqlikda qurilgan piramida deyiladi. Lekin mayalar hozirgi Meksika, Gvatemala, Gonduras hududlarida 2000 kvadrat kilometrdan
ziyodroqqa cho'zilgan maydonlarda yashashgan. Bu piramidalardan tashqari boshqa inshootlar ham qurilgan. Va bir narsani aytib o'tish kerakki, mayyalar bunaqangi piramidalarni qurishdi birdaniga emas, asta-sekinlik bilan yillar, asrlar o'tishi natijasida o'zlashtirishgan, o'rganishgan. Mayyalarda ham xuddi shunaqangi aytaylik hisob-kitob usulidan foydalanishgan. Faqatgina bitta endi afsonalar tug'ilishiga sabab shu narsa bo'lganki, Misrda ham, mayyalarda ham bu matematika, astronomiya ayniqsa yoki bo'lmasa boshqa fanlar ilmiy bilimlar bilan shug'ullanish faqat cheklangan odamlar shug'ullanishgan. Misrda ruhoniylar deyiladi yoki bo'lmasa hozirgi kunda xorij tadqiqotchilari tomonidan ular mirzalar deb aytishadi, ziyolilar bo'lgan. Ular faqatgina o'sha bilimlarga egalik qilishgan va ular faqatgina boshqalardan shu narsani o'zlarini egallagan bilimlarini boshqalardan sir tutishgan, ilohiy tus berishgan va bu narsani o'zlari o'rgangan, egallagan bilimlarni yozib qoldirishgan, faqatgina odamlarni haligi itoatda saqlab turish uchun, ularni haligi bir ishonchiga sazovor bo'lish uchun yoki bo'lmasa ular orasi o'zini ta'siriga ega bo'lish maqsadida o'sha o'zlari tomonidan egallagan bilimlarga ilohiy tus berishga harakat qilishgan. Masalan, aytishganki, qachon o'zlari bilishgan, qachon yomg'ir yog'adi, qachon aytaylik qurg'oqchilik mavsumi boshlanadi, amal mavsumi bo'ladi. Bu narsani yaxshi bilishgan. Chunki masalan, bilamizki, amal payti deyiladi, amal oyi deyiladi. Amal payti yildan yilga ko'chib yurgan. Gohida u fevralda bo'lgan, gohida martni boshida, gohida martni oxirida. Bu narsani astronomik kuzatishlar natijasida tushunib yetishgan va bu narsani yaxshi anglab yetishgandan keyin ular ilohiy bu ma'lumotlarni boshqalarga yetishganda ilohiy tus berib, mana bizga xudolar urug' ekishni fevraldan boshlash kerak deb turib, ular shu ma'lumotlarni yetkazishdi, shunaqangi o'zlaridan ilohiy tus bergan holda yetkazishgan. Endi bu odamlar tomonidan bu narsalar keyinchalik yana ham afsonalashtirilishiga olib kelgan, xususan o'sha Maya kalendari ham bu xudolar tomonidan qilingan deyilgan. Keyinchalik boshqa odamlar keyin buni o'qib, o'rganib, tushunishgandan keyin bu narsa o'sha davrdagi oddiy hisob-kitoblar bilan amalga oshirish qiyin. Balki buni o'sha boshqa qanaqadir chetdan kuchlar kelib yordam bergan bo'lishi mumkin degan haligi taxminlar ham ilgari surishgan. Bu esa o'sha turli xil afsonalarni urchib ketishiga sabab bo'lgan. Mayyalar piramidasiga keladigan bo'lsak, bu Markaziy Osiyoning eng nodir namunalari, ya'ni me'morchilik namunalaridan biri hisoblanadi. Chunki bu piramidalarda piramidalar quriladi, ya'ni to'rt ustunda ham har bir tomondan zinapoyalar orqali chiqiladigan bo'lgan. O'sha klassik davrdagi piramidalarda eng yuqori cho'qqisida ma'bad joylashgan, ya'ni o'sha qurbonlik qiladigan ibodatxona joylashgan. Unda asosan o'sha Maya hukmdorlari hamda ruhoniylar, ya'ni kohinlar o'zlari qurbonliklar keltirilgan, ya'ni qurbonliklar o'tkazilgan. Yana shuni bunga o'sha Chichen Itzadagi Kukulkan piramidasini kirgizishimiz mumkin, hamda Meksikadagi Tikal piramidalarini keltirishimiz mumkin. Piramidalarda xom ashyo materiallaridan eng asosiysi mana bu Oxiya piramidalarining boshqa piramidalardan farqli jihati, ya'ni bularda haykallar, turli xil o'ymoqor naqshlar hamda o'sha davrdagi hukmdorlarning tasvirlari va ularning amalda qilayotgan ishlarini, turli xil tasviriy jihatlarini ko'rsatib o'tgan. Mayyalar taqvimi bilan ham bog'liq ko'plab afsonalar bor. Olimlarning fikricha, mayyalar quyosh va oy tutilishini bashorat qilib, Venera sayyorasini o'z orbitasidagi yo'lini yiliga 14 soniya xato bilan hisoblay olganlar. Bundan ko'rinib turibdiki, mayyalar astronomiya fanidan ham kuchli bilimga ega bo'lganlar. Mayyalar taqvimi esa bizgacha deyarli aniqlikdagi eng qadimgi taqvim sifatida e'tirof etiladi. Mayyalarda mana taqvimi hayratlanarli. Grigoriyan kalendari bilan uni taqqoslaganda aniqlik deyarli bir xilda. Mana shunisi hayratlanarli. Faqat 365 kun, unda ham mayyalarni kalendarida ham 365 kun, faqat noaniqlik ozgina kamroq mayyalar, ozgina. Lekin oradagi farqni agar inobatga oladigan bo'lsak, bu juda ham hayratlanarli. Mayyalar qanday bunaqangi kalendarni bunday taqvimni tuzganligini o'zi hayratlanarli. Yulduzlarni o'rganishda, osmon jismlarini o'rganishda bironta tamaddun qadimgi tamaddun mayyalarga teng kela olmaydi. Tadqiqotchilar
bu kalendarlarni ham juda ham tadqiq qilishdi. 2012-yilda yer shari yo'q bo'lib ketar ekan, oxir zamon keladi ekan deb hamma yoqqa vahima bo'lganda. Ana shu vahima aslida shu mayalarni kalendarini o'rgangan ba'zi bir tadqiqotchilarning mistifikatsiyasi bo'lib chiqdi, lekin bilmadik, mayalar u yerda adashgan degan bir ko'plab o'sha nimalar yangradi. Yo'q, mayalar u yerda oxir zamon bo'ladi degan fikrni balki bermagandir. Balki o'sha qaysidir sikl tugashini bildirgan bo'lishlari mumkin. Qandaydir ming yilligimi mayalar mana shu kalendarni. Demak, bu yerda mayalarni ayblash yoki ularni ustidan kulish emas, balki ularni biz hali to'liq yecha olmaganimizda bo'lsa kerak deb qaralmoqda. Ya'ni hali biz ularni kalendarini ham, ularni harflarini ham to'liq biz hali rasshifrovka qilmadik. Ya'ni biz ularni to'liq yecha olmadik. Demak, ular hali o'rganishga muhtoj, o'rganilyapti va haligacha insoniyatni hayratlantirib kelmoqda mayalarning tamadduni. Olimlar bugungi kunga qadar maya qabilalari teleskop ixtiro qilinishidan 1000 yillar oldin astronomiya bo'yicha bunday aniq bilimlarni qayerdan o'rganganliklari to'g'risida bosh qotirishmoqda. Arxeologlar tomonidan topilayotgan artefaktlar esa haligacha javoblari jumboq bo'lib kelayotgan savollarni tug'dirmoqda. Xo'sh, mayalar afsonalardagi kabi o'zga sayyoraliklar bilan aloqa o'rnatishganmi? Qishgan. Jadval tuzuvchilar bu raqamlardan foydalanib sayyoraning joylashuvini aniqlashda kodeks ma'nolariga nisbatan qo'llash kerak bo'lgan bir necha formulalar va ishoralar berishgan. Aldananing fikricha, Venera, Yer va boshqa sayyoralar quyosh atrofida aylanishini bilmay turib, bunday hisoblash tizimini o'ylab topishning iloji yo'q. Olimning so'zlariga ko'ra, Chichen Itzeda ana shunday rasadxona bo'lgan. Narkoz bilan operatsiyalar qilish yaqinda paydo bo'ldim. Yo'q, albatta. Bu Yevropada yoki hatto o'sha Shumer yoki Misr yoki Xitoyda ham emas. Bu aynan o'sha birinchi bo'lib aynan mayalarni ixtirosi deb qaraladi. Ya'ni mayalar xirurgik operatsiyalar qilishgan. Kerak bo'lsa, hozirgi tish qo'yish bor-ku, mana stomatologiyadagi operatsiyalar bu ham mayalar mana shu operatsiyalarni amalga oshirganligini o'sha isbotlamoqda arxeologlar. 3000 yil oldin ular dunyoga o'sha birinchi bo'lib makkajo'xori ekishni yo'lga qo'ygan tamaddun hisoblanadi. Hozirgi masalan turkiylar yoki slavyanlarga o'xshatishimiz mumkin, lekin ularni ham hammasini tili bir xil bo'lmaganda, masalan o'sha hozirgi Yukatan yarim orolidagi maya qabilasi masalan Belizdagi yoki Gvatemaladagi mayani bir-birini tushunmasligi mumkin bo'lgan til jihatdan. Ammo hammasi baribir o'sha bitta nimada, bitta madaniyatda, ya'ni mayalar tamadduni ostida rivojlangan. Bir-biri bilan ular savdo-sotiq qilishgan, o'sha dehqonchilikda bir-biriga o'sha oldi-sotdi, iqtisodiy jihatdan bir-biriga bog'liq bo'lgan, yer ishlov berishda bir-biriga o'sha tajribalar almashgan. Ammo afsuski ular ham bir-birlari bilan urushgan. O'sha bir-birlarini qirg'in qilgan, mana bir-birlarini qullikka solib, bir-birlarini o'sha ishlatishgan, qatl qilishgan. Arxeologik qazishmalar oborilish natijasida mayaliklar o'sha kesilgan jarohatlarni inson sochlari yordamida tikkanliklari hamda ular juda ham mohir stomatolog bo'lganliklari haqida ham turli xil ma'lumotlar keltirilgan. Tilshunoslar aniqlashicha, o'sha akula so'zi ham bizda o'sha maya qabilalaridan. Maya yozuvlari ham hozirgi kunda eng sirli jumboq bo'lgan yozuvlardan hisoblanadi. Maya yozuvlari bo'yicha 3000 dan ortiq turli xil topilmalar topilgan, lekin ularda juda kam qismigina o'qilgan. Aksariyat qismi o'qilmagan, chunki maya yozuvlari o'ziga xos rasmli belgili yozuv hisoblanadi. Mayalarda bu yozuvlarni va ruhoniylar tushunishgan va ruhoniylar foydalanishgan va oddiy aholiga ham ruhoniylar o'zlari o'qib berishgan. Keyinchalik ham shu narsa ma'lum bo'ladiki, o'qib o'rganishganda saqlanib qolgan maya xalqlari tili ham bu maya yozuvlari bilan har xil bo'lgan, turlicha bo'lgan, farq qilgan. Chunki keyinchalik tushunishganki, bu yozuvlarni yozishda o'ziga xos maya adabiy tili paydo bo'lgan va bu adabiy tilni faqatgina o'sha ruhoniylargina tushunishgan. Oddiy aholi boshqacharoq tilda gaplashgan. Bu narsa o'sha maya yozuvlarini ochilmay qolishiga sabab bo'lgan bir omillardan biri hisoblanadi. Chunki maya yozuvlari o'zining murakkabligi bilan alohida o'rin tutadi. Har xil harflar, turli xil yozuvlar bilan birgalikda keyin
haligi ochqich yoki bo'lmasa ham kod belgilar ham hisoblangan. Bu kod belgilar keyingi so'zni yoki bo'lmasa ham keyingi jumlani, keyingi harfni nimani anglatishini bildirib turgan. Va bu kodli o'sha yoki bo'lmasa ham ochqich so'zlar deydi, ochqich belgilar deyiladi. Ochqich belgilarni hozirgi kunda hammasi ham o'rganilgan emas. Hozirgi kunda ham bu narsa haqida turli xil qarashlar, fikrlar bor. Bu narsa ham turli xil afsonalarni urchib ketishiga sabab bo'lgan. Chunki bu qanaqadir boshqa odamlar tomonidan o'zlari yoki bo'lmasam o'zga sayyoraliklar tomonidan faqat o'zlari tushunadigan qanaqadir bir shifrlar bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam har xil kodlar bo'lishi mumkin degan turli xil afsonalar ham turib uchib ketishiga sabab bo'ladi. Keyinchalik o'sha turli xil Gollivud tomonidan yoki bo'lmasam o'sha g'arb kinoindustriyasi tomonidan shunaqangi bir turli xil har xil sarguzasht filmlarni suratga olishdi. Shu narsalarga urg'u berishadi va o'zga sayyoraliklar obrazlarini kirib kelishiga ham shu narsalar turtki bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Mayalarning yozuvlari nimasi hayratlanarli? Bu alfavit emas, bu lug'at emas. Bu balki maxsus kodlangan iyeroglif, xuddi hozirgi mana bu kompyuterdagi belgilar borku, klaviaturamizdagi. Nihoyatda hayratlanarli va ular olimlar tadqiq qilib ko'rgan paytda ular musiqadagi notalar kabi ulardan olingan ovoz va o'sha ovoz jaranglab u belgi berar ekan. Qaysidir biron bir narsani yo biron bir buyumni, biron bir nimaga ishora beradi. Boyagi xuddi nota kabi undan faqat siz ovoz olasizda, ovozni berasiz, u ovoz sizga qaysidir ma'noni bildiradi. Juda ham g'aroyib. Endi buni ko'proq tadqiq qilish kerak, albatta. Olimlar buni tadqiq qilyapti. Asrlar davomida o'quvlarini, kodlarini yechishga harakat qilishgan, yechilmagan joylari hali ham bor. Ispanlar 16-asrda mayalarni zabt etish uchun kelganlarda bir vaqtlar gullab-yashnagan sivilizatsiya allaqachon jiddiy tanazzulga yuz tutgan edi. Mayalar bo'yicha bir qancha olimlar tadqiqot ishlarini olib borishgan. Biroq hanuzgacha bu tamaddunning parchalanish sababi aniqlangani yo'q. Tarixchilar hamda arxeologlar tomonidan turli taxminlar va farazlar ilgari suriladi, lekin hech biri o'z isbotini topmay kelmoqda. Shu yerda haqli bir savol tug'iladi: qanday qilib shunday hayratlanarli bilimlarga ega bo'lgan mayalar tanazzulga yuz tutdi? Qo'rqchilik bo'lgani haqida xulosa qilishgan. Tadqiqotlar Yucatan yarim oroli va Meksikaning janubiy hududlarida 5 marta yirik qurg'oqchilik bo'lgani, ularning har biri o'nlab yillar davom etganini aniqlagan. Bu holat mintaqada urushlarning kelib chiqishiga sabab bo'lgan bo'lishi ham mumkin, hamda mayalarning inqiroziga olib kelgan. Bu tamaddunni tanazzulga uchrashi, bu tamaddunni butunlay yo'q bo'lib ketishi Yevropa kolonializmi bilan bog'liq emas. Bu tamaddun yevropaliklar kelmasidan ancha oldinroq tanazzulga uchrab bo'lgan edi. Ya'ni bu tamaddun tushkunlik davriga uchrab bo'lganda salkam 600 yil oldin. Taxminan 3000 yil eramizdan avvalgi 3000 yilga borib taqaladi, 3000-chi yilga. Agar hozirgi o'sha miloddan keyingi davrni qo'shib hisoblasak, salkam 5000 yillik yilni o'z ichiga oladi bu tamaddun. Mayalarning avlodlari hozir ham bor, hozir ham Meksikada bor, o'sha boyagi Latin Amerikasi mamlakatlarida ham bor. Bular albatta o'sha o'zlarining tarixi bilan, ajdodlari bilan faxrlanadilar. Mayalar sivilizatsiyasining tanazzulga yuz tutishini biz o'sha tabiiy ofatlar, qurg'oqchilikni bo'lishi, turli xil ichki ziddiyatlar, ya'ni aholi sonining haddan ziyod ko'payib ketishi hamda urushlar ta'sirida yo'qolib ketganligini aytishimiz mumkin. Bu to'g'rida juda ham munozarali bahslar ko'p. Yevropaliklar aytishar ekanki, agar mana shu xalqlar shunday narsalarni qura olgan bo'lsa, nima uchun bular bizga bor yo'g'i hali unaqa taraqqiy qilmagan ispanlarga yengildi bular? Demak, bu yerda boshqa gap bordir, yoki mana shu xalqlar hozir bunaqa narsalar qura olmaydi-ku degan bir qarashlar bor. Stereotiplar bor. Balki rostdan ham o'sha hozirgi hindular yoki o'sha mayalar bunaqangi aniq bir o'lchamlarga asoslangan binolarni qura olishi haqiqatan hozir ham ko'pchilik ishonmaydi-da. Texnologiyalar qanchalik taraqqiy qilgan, hozirgi zamonda ham bunaqangi binolarni qurishni o'zi bo'lmaydi-ku. Aniq matematik asoslarda zamonaviy ilm-fan izohlab bera olmayotgan o'tmishning tilsiz inshootlarigina qachonlardir dunyo hozirgidan o'zgacha hayot kechirganiga guvohlik berib turadi. Tarixda afsona va haqiqatlar haqida ko'plab tortishuvlar mavjud.
Ma'lumotlar hamda manbalarning qaysi biri chin yoki yolg'on ekanligiga esa faqatgina arxeologlar hamda tarixchi olimlar olib borgan tadqiqotlargina oydinlik kiritadi. Biz esa ularni sizlarga taqdim etishda davom etamiz. O'zbekiston tarixi telekanalini kuzatishda davom eting. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.